Sizda ham bu yo'nalishda aytadigan fikrlaringiz bo'lishi kerak. Mana shu kabi ijobiy tajribalarni boshqa hududlarga ham ommalashtirish masalalarida bir fikringizni eshitmoqchi edim. Rahmat. Rahmat sizga ham hamda avvalambor Abdulaziz Sultonovichga, Alisher Nazarovga minnatdorlik bildiraman. Mana juda batafsil axborotlar berishdi. Haqiqatdan ham bugungi seminarda bu navbatdagi seminar, markazning navbatdagi seminari bizga barcha metodik yordam ham, amaliy yordam ham hammasi bugun ko'rsatilib borilyapti. Shu sababli men o'ylaymanki, joylardagi xalq deputatlari, shahar, tuman, viloyat kengashlarining faoliyati bugun ancha o'zgacha tus olgan. Chunki u tajriba to'plandi va joylardagi deputatlarimiz ham o'zlarini faoliyatlarini anchagina faollashtirib bormoqda. Buning uchun sizlar bizga juda yaqindan yordam ko'rsatyapsizlar, ya'ni markaz va biz ham yaqinda o'sha Xorazmga borib keldik safarga va bunda biz nafaqat o'sha turistik komplekslar yoki tashkilotlar yoki zavodlar faoliyati bilan, balki aynan G'urlan, Urganch hamda Xiva tumanlari xalq deputatlari kengashlari faoliyati bilan tanishdik. Bu tanishuvlar, deputatlar bilan bo'lgan muloqotlar, ular bilan uchrashuvda ko'tarilgan masalalar bu juda ham bizning deputatlarimizda katta bir qiziqish uyg'otdi. Nafaqat qiziqish, balki o'sha tajriba almashish bugungi kunda nihoyatda kerakligini biz yana bir karra his qildik. Sababi bugun biz hammamiz o'zimizcha balkim o'sha nizomlar asosida beriladigan hujjatlar asosida juda katta ish qilyapmiz deb o'ylashimiz ham mumkin ekan, lekin borib joylarda bu faoliyat bilan o'rganganimizda yana yangi tajribalar olib, yangi fikrlar olib, shu ishlarni yanada rivojlantirish kerakligini biz tushundik. Hozirgi kunda biz Jizzax viloyatida mana endi harakat qilyapmiz. Boyagi o'sha qo'shma doimiy komissiyalar yig'ilishlari bizda bo'lyapti. Doimiy komissiyamiz tuman doimiy komissiyasi bilan viloyat doimiy komissiyasi masalalarni birga o'rganib sessiyalar o'tkazyapmiz. Hozir endi o'sha bitta narsani yo'lga qo'ydik biz. Mana shu oktyabr oyidan biz joylarga chiqib, o'zimizni tuman shahar kengashlariga chiqib, o'sha namunali berilgan tanlovlar asosida joylarda nafaqat uni boyagi ish qog'ozlari yoki joyi bilan tanish, balkim o'sha joylarda deputatlarni joylarda o'tkazayotgan uchrashuvlarni ham bir namunali tarzda tashkil etib, kotibiyat xodimlarini hamda o'sha masalaga taalluqli bo'lgan doimiy komissiyamiz raislari deputatlarni olib borib, shuni o'z ko'zi bilan ko'rishini ham targ'ib qilish bo'yicha o'zimizni tajribalar yo'lga qo'ymoqchimiz.